Vatan, Odam alayhissalom birinchi qadam qo'ygan tuproq. Zurriyotlari to qiyomatga qadar istiqomat qiluvchi mo'tabar zamin. Vatan nafaqat inson, balki butun mavjudot tilik jon uchun o'ziga xos qo'nim topadigan maskan. Vatan din, millat, elat, boylik, nasab, yosh, rang, joy tanlamaydigan, chegarasi ko'rinmas ajib bir tuyg'u. Vatan eng ko'p qalamga olingan sir-sinoatli, serqirra, serjilo go'sha. Vatani bor inson baxtli insondir. Vatani yo'q inson esa baxtsizdir. Kim vatan tushunchasini yaxshi anglab yetmas ekan, uning bag'rida yashashidan ma'no yo'qdir. Muhabbat nozik tuyg'u. U o'zidan o'zi paydo bo'lib qolmaydi. Muhabbatni paydo qilish uchun avvalo xohish va iroda bo'lishi va uni yaxshi deb baholay oladigan salohiyat ham kerak. Shuning uchun vatan muhabbati tilda emas, amalda ko'rinadigan tuyg'udir deyiladi. Muhabbat birga yashaydigan kishilargina tushunadigan jonli tajribadir. Sabr og'ir uch narsa boshga kelganda ketkazadi aqlning aqlu hushini. Suygan elidan chiqmoq biri, ham yana yoronlaru habibang tashlab ketishi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ta'birlarida vatan tushunchasi. Ibn Abbos roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkaga qarab, "Ey Makka, sen qanday go'zal shaharsan. Sen menga qanday suyuklisan. Agar qavmim meni sendan chiqarmaganida edi, boshqa joyda turmasdim," dedilar. Imom Termiziy rivoyati. Musulmon o'z vataniga xiyonat qilishi yoki uni qancha pul berilsa-da sotishi mumkin emas. Chunki zulm vatani tomonidan emas, o'ziga o'xshagan inson tomonidan bo'ladi. Vatan esa o'z fuqarolaridan g'animlar qanchalik qo'shtirnoq ichida isloh qilish yorlarini ko'tarib chiqmasin, biz bugun ko'rayotgan behuda ishlar va vayronagarchiliklarga haqli emas. Bas buzg'unchilik qilish, vatanlarni vayron etish bilan yer yuzini o'nglash mumkin emas. Aytadilarki, vatanini o'zi qalbidan qo'riqlab berishlik o'zi mo'minlik. Dunyoda juda ham ko'p gunohlarimiz, hamma gunohlar qiyomatda to so'roq savol qilinmaguncha bilinmaydi. Lekin yagona gunoh xoinni peshonasiga xoin degan yozuv bilan qiyomatda turilarkan, Alloh saqlasin. Vataniga xiyonat qilgan, yurtiga xiyonat qilgan odamni peshonasiga tamg'a bilan qiyomatda turiladi. Chunki yurt, vatan hammamizniki azizlar. Vatanni yomoni bo'lmaydi. Osmon ostida, yer ustidagi har qanday vatan bo'lsinki, u sahrolardan iborat bo'lsin, u cho'llardan iborat bo'lsin, bog'u rog'lardan iborat bo'lsin, u o'sha joyda yashayotganlar uchun suyukli vatandir. Vatan yomon bo'lmaydi, balki shaxslar yomon bo'lishi mumkin. Ana o'shuning uchun hech qachon inson vatanini yomon ko'rmaydi, vatanga bo'lgan muhabbati doim saqlanadi.